Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka. Qayerga, aka? Yunusobod 12 ga, aka. Nechi pul bermoqchisiz? 35 ming, aka. Aka, 40 qilaveraylik. Aka, sal shashyapman, aka. 30 ga, 35 ga borib qo'ying. O'zi unaqa uzoq emas, aka. Jigulida ketmaysiz, Captiva'da ketasiz, aka. Aka, ma'qul kelsa olib keting. Sal asabam buzilib turibdi o'zi. Mening, aka. Bitta duo qilib qo'yasiz. Darslarim. Ashula eshitib ketaversak bo'laveradimi, aka? Xalaqit qilmaydimi sizga? Bemalol, bemalol, aka. Balki o'chgan edim yodingdan. Ey, Shirin xayolingni buzdimi? Laylo, Laylo, sening yoningdan ey, birdam ko'rmoqchi edim o'zimni. Laylo, Laylo, sening yoningdan ey, birdam ko'rmoqchi edim o'zimni. Dilnavozim, dilafkor, ey. Yoningga boray, Laylo. Hislarimni yo'llaringga marjonday sochay, Laylo. Senga yolg'iz saqlaganim qalbimni ochay, Laylo. Agar ishqimni desang, qaylarga qochay, Laylo? Ha. Oh! Jon Laylo. Gap yo'q lekin, aka. Qo'shiqchimisiz? Ha, aka. Endi qarang. E, siz anavi bola emasmi? O'rtoqlaringmi nimadir aytgan bola emasmi? Ha, shu, aka. Voy mazga! Salomat bo'ling. Aka, men ham qiziqaman lekin qo'shiq aytishga. Yo'q, ovozingiz zo'r ekan, aka.